Mana aynan mana shu xatolikni deb mashinangiz ertalab zavod bo'lishi qiyinlashadi, qaltiraydi, mashinangiz tortmaydi. Tracker turbo dvigatelga umuman boshqa svechi qo'yilgan. Hamma muammolarning ham sababi shu. Mana bu yechilgan svechi, mana bu original turbo dvigatelli svechasi bo'ladi. Nomeri 6611 bo'ladi, adashtirmanglar. Yana ko'pchilik atmosferniy dvigatelli svechasini turboga qo'yib qo'yishyapti. Yana xuddi shunaqa muammo qaytariladi. Iltimos, ustakalar, shogirdlar, eslab qolinglar. 0769 nomer bu 10X mexanikaga tushadi, faqat atmosferniy dvigatelga. 10X turbo, tracker turboga bo'lsa 6611 raqamli mana bu harflar jigarrang bo'ladi. Atmosferniki ko'k rangda bo'ladi. Endi mana bu svechi mana bunga yaqin bo'lgani uchun qo'yib yuborilganlar-da. Original svechiga alishtirib beramiz. GRM komplekt alishyapti, sifatli moy quyilyapti va original GM filtr qo'yiladi. Iltimos, filtrga ham e'tibor beringlar. Mashinada ham ko'p gap bor-da. Bu ikkinchi tracker, remenni alishtiramiz, svechasini yechsak, bunday atmosferni chiqib kelyapti-yu. Nima qilasizlar akalar? Bu videoni ustakalarimizga maksimal jo'natib qo'yinglar, hammaligi bilib olishsin. Atmosferniga bu turboga bo'lsa 6611 svecha qo'yilishi kerak.